Assalomu alaykum. Darsligimizni davom ettirsak, biz bu qitimliq darsimizda kunubkani bosgandan keyin bizga dialog uchur chiqish darsi tuzib bitmoqchi. Biz avval ID'ni qo'zg'ataylik. Yangidan bir qurilish quramiz. Dialog deb qo'yaylik. Men buni astaga kunubkadan bir nima. Men mush kunubkani chekkandan keyin mayga dialog uchurdan birinchi chiqarib bersin. Kunubka ID berib o'tib. Endi biz kunubkani cheklash shasiga kod yozamiz. Kunubkani BN deb atab olayman. Endi buning ID'sini atib beraman. ID'sini tasib oldim. Endi buning xatoligini tuzatib o'tay. Biz bu kunubkaning chekilish adresiga yozganligimiz uchun kunubkaning chekilish adresini yozamiz. Bunun xatoligini tuzatib mana bu yerga yozamiz. Mana bu dialogni A bilan atolay. Nega main activity deb yozamiz. This endi bizning hozir dialogimiz boshlanib ketdi. Avval dialogning temasini yozamiz. Ticket title mavzusi. Dialogning mavzusini deb beramiz. Mayga mavzu deb yozib qo'yamiz.
Ondan keyin tugadi. Mayaga mazmun yozamiz. Agarda rasm ma'noga o'xshash aykor rasm chiqarmoqchi bo'lsak, mayaga o'xshash. Buni chiqqan bo'ldi. Aykorni mana shu atning aykor rasmini chiqarib qo'yay. Mana shu rasmni chiqarasizmi? Mazmuni. Message. Mazmuniga masalan mazmun yo'q deb yozib qo'yay. Endi bunga ko'nib qolamiz. Mana knopkani aldık. Avval knopkaning ismini belgilaymiz. Masalan, knopkaga yes deb qo'yay. Ondan bunun chigil ifodasini belgilaymiz. Mana ayolishtiratganligi. Mavjud. Önümünü görüp bakayım ne kadar. Mungkin bas bakayım. Mayada biz mayaga asli ma'ni ko'rsatib deb meni yozmoqchi desa mayaga a ticket create ticket create ticket show. Endi chiqdi. Mana ispaqa ko'nikdim. Mana mavzu chiqdi, aykor rasmi chiqdi. Mazmun yo'q deb chiqdi. Yesni bassak o'chib ketdi. Yana bassak yana chiqdi. Yesni bassak o'chib ketdi. Agar bunga yana boshqa knopka va yoki nimalar mazmunlar qo'shmoqchi bo'lsak, shu usullarni qo'shsak bo'ladi. Keyin ixtimol darsida qaytish knopkasini chekkandan keyin mayaga dialogramkasi chiqib yoritilajak yoki qaytamsiz deydigan dialog chiqishi so'zida o'taman. Bu ixtimol darsida yaxshi bo'lsin, xayr xo'ja.